Ushbu video нежный, но при этом необычный makiyajni yoqtiradigan qizlar uchun. Qoshimizni taraymiz va kal tomonlarini коричневый тень bilan bo'yaymiz. Konsilerni olamiz va agarda siz стрелка chizolmasangiz, bemalol скотч bilan foydalaning. Кирпичный тень olib, дальше растушевать qilaman. Mana bu yerda e'tiborli bo'lamiz. Konsilerni ishlatdim. Konsilerdan keyin ko'zimni ochganimdan keyin bizga liniya paydo bo'ldi. O'sha liniya bilan плоский кисть bilan плавный переход qilamiz. Дальше, чтобы отпечаток bo'lmasligi uchun oq тень bilan припечатать qildim va скотч imizni tepasidan просто olib коричневый тень qilamiz, и просто нереально шикарный стрелка chiqdi, do'stlar, профессиональный визажист qilgandek. Baza ishlataman. Bazadan keyin Estee Lauder va Charlotte Tilburyni aralashtirdim тоналка sini. Tarte консилер, это One Love. Tarte konsilerni ishlatdik va жидкий румяна ishlatamiz sizlar bilan. Bu safar кисть im yonimda yo'q edi, bilmadim, yitirganmanmi nima, спонж bilan растушевать qildim. Обязательно рассыпчатая pudra va Dior highlighter. Просто bilasizlar, man sevaman bu highlighterni. Yuzimiz avtomatически свежий bo'ldi. Нежный qalam olasizlar-yu, грубый qalam olmaymiz, темный qalam olmaymiz, chunki темный pomadalar yoshimizni qari qilib ko'rsatadi. Shikni коричневый pomadasi va Shikni блеск ini ishlatdim. Qizlarjonlar, bemalol ushbu makiyajni uyda o'zlaringiz повторить qilsalaringizlar ham четко chiqadi, man sizlarga va'da beraman bu narsaga.